Yangi yil o'zgacha kayfiyatda kutiladigan bayram. Uning mo'jizakorligi ko'ngillarga ko'tarinki ruh, zavq va shavq qolib kelishidir. Ayni kunlarda yurtimiz bo'ylab barchaga shodu xursandchilik ulashib, yangi yil shukuhi kezib yuribdi. Xususan yangi yil bayrami munosabati bilan Andijon viloyatining barcha shahar tumanlarida ham turli xil ko'ngilochar bayram tantanalari bo'lib o'tmoqda. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, huquq buzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tomonidan Asaka tumanidagi Nurli maskan maktab internatining boshlang'ich va yuqori sinf o'quvchilari uchun tashkil etilgan yangi yil bayrami tadbiri ham ularning shoh-shodon o'yin-kulgulari va betakror sahna chiqishlari bilan barchaga o'zgacha zavq ulashdi. Bayram tadbirlarida 125 nafar o'quvchilar, ustozlar va ota-onalar ishtirok etdilar. O'quvchilar tomonidan yangi yil haqidagi kuy-qo'shiqlar va raqslar ijro etildi. Tadbirning ko'tarinki ruhda o'tishi uchun Qorbobo va Qorqiz hamda ertak qahramonlarning chiqishlari o'quvchilarga olam-olam quvonch bag'ishladi. Tadbirga tashrif buyurgan mehmonlar o'quvchilar va maktab internati jamoasini yangi yil bayrami bilan samimiy qutlab, ularga yangi yil sovg'alarini ulashdilar. Bugun yangi yilga ichki ishlar xodimlari kelib bizga tabriklab, har xil sovg'alar berishdi. Ularga kattakon rahmat, ularga bizga shuncha bergan sovg'alariga umrlar uzoq bo'lsin istaymiz. Men barcha maktabdagi bolajonlarni, barcha butun respublikada, butun dunyoda bolalarni kirib kelayotgan 2024-yil yangi yili bilan tabriklayman. Bundan tashqari o'quvchilar uchun bayram dasturxoni ham tashkil etildi. Bir so'z bilan aytganda, Nurli maskan maktab internatida tashkil etilgan yangi yil bayrami tadbiri ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi.